Assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim. Bugun juda ham bir ajoyib mavzu. Vegeta tomir distoniyasi VSD degan mavzu. Aslida VSD atama bu diagnoz emas. Unda nimaga hamma doktorlar VSD, vegeta tomir distoniyasi, disfunksiya vegetativniy nervniy sistemi deyishadi. Nima o'zi bu? Bugun o'sha haqida gaplashamiz. Aslida bu psixiatrlar qo'yadigan diagnozni buzilgan formasi, u diagnoz emas. U simptom sifatida qaysidir nevropatologlar, qaysidir endokrinologlar va qaysidir psixologlar VSD deb qo'yishadi. Bugun mana shu haqda va aniq savollar bilan sizlardan kelgan savollarga javob bermoqchiman. Oxirgi vaqtlarda eng ko'p shikoyatlardan biri o'z-o'zidan boshim aylanadi, yuragim tez urib ketadi. Shifokorga boraman, hamma joyim sog'lom, lekin holat o'tib ketmaydi. Bu qanday kasallik? Bosh aylanishi sal qo'rqinchliroq shikoyat. Biror marta boshingiz aylanib ko'rganmi? Juda ham kam holatlarda insonni bir qisqa muddatga bosh aylanganligini eshitganmiz yoki o'zingizda ham ozgina muddatga bosh aylansa ham insonni ichki dunyosi takabbukka bo'lib ketadi. Va og'ir kasalliklar haqida, ya'ni miyanda insult bo'lishi mumkin, rak bo'lishi mumkin, hushdan ketishi mumkin, epilepsiya bo'lishi mumkin, tutqanoq bo'lishi mumkin deb o'ylashadi. Aslida mana shu VSD simptomlarini biri bosh aylanishdir. Bu F450 somatoforniy расстройство дисфункции вегетативной нервной системы deyiladi. Bu kasallik F450 deyiladi. Somatoform buzilishlar tashxisi deyiladi. Mana shu somatoform buzilishlar tashxisini ichida o'pka bilan bog'liq buzilishlar, oshqozon ichak bilan bog'liq buzilishlar, urogenital soha bilan bog'liq buzilishlar, miya bilan bog'liq buzilishlar, ter ishlab chiqarilishi hamda hissiyotlar bilan bog'liq buzilishlar birga kechadi. Bosh aylanishi bu sistemali, ya'ni haqiqiy miyadagi buzilishli bosh aylanishdan farqi qo'rquv bilan birga kelishidir. Agar sizda vahima, qo'rquv, xavotir bo'lib, shu bilan birgalikda kelsa, bu paytda rangi oqarib ketishi, yurak urib ketishi, yurakni juda ham tez urishi, hozir o'lib qolaman degan holat, insonni ichiga shu etib bir narsa kirishi bilan bog'liq bo'lsa, siz qo'rqmang. Sizda nevroz va nevrozni bosh aylanishi simptomi birga kelayotgan bo'lishi mumkin. Buning bo'lishiga sabab o'sha bizni ichki dunyomizda bo'layotgan og'ir ko'rgilikli hayotimizdagi vaziyatlarga og'ir munosabatimiz. Qo'rqdi, olib qo'ydi, o'lib qoldi, o'lik yuvdi. Ana o'shalardan qolib ketgan videolar, o'shalardan qolib ketgan miyamizdagi jarohatlar, psixik jarohatlar endi insonni vahimaga tushiradi va buning simptomi ko'rinishi bosh aylanadi. Endi buning davosi haqida gaplashsak, bunga qanday yechim bor? Buni hamma kelib chiqishini hammasini ko'rib chiqmadik. Umuman olganda panisik ataka bu kriz degani. Ikki xil kriz bor. Davleniyani ko'tarilib ketishi bilan kriz bor, davleniyani tushib ketishi bilan kriz bor. Ya'ni bizni ichimizda simpatoadrenalovik kriz bor. Bunda bizni organizmimiz ichiga katta dozada adrenalin kirib keladi. Va vaga insular kriz bor. Vaga insular krizda bizni ichimizga katta dozada insulin kirib keladi. Insulin kirib kelganda davleniya tushib ketadi, bosh aylanadi va mushaklar endi hali tonusga kirib, tomirlar mundoq qilib ichidagi davleniyani ko'tarib, vaziyatni gomeostaziga keltirishga, qanday tarozini pallalarini to'g'rilashga harakat qiladi. Va bosh aylanishi saldan keyin o'tib ketadi o'rtoqlar. Endi davleniya ko'tarilgandagi bosh aylanishi u ham boyagi aytgandek qizish bilan, birdaniga betoqatlik bilan,
yiqilib qolaman, o'lib qolaman, yuragim yorilib ketadi degan qo'rqituvchi fikrlar bilan keladi. Buni davolash yo'li birinchi nafas regulyatsiyasi deb ataladi. Har doim nafas regulyatsiyasidan boshlang deyiladi. Ya'ni o'sha paytda nafas o'zgarishlari bo'ladi. Demak, nafas oladiki, yurak behuzur bo'lib, yurak behalovat bo'lib, ana shu paytda nafasni rostlash taklif qilinadi. Men sizlarga o'sha nafas rostlash mashqlarini birinchisidan boshlab o'rgatishni boshlayman. Birinchi, siz chuqur nafas oling. Endi ushlab turing. To'rgacha ushlab turganingizdan keyin biroz kuchanib bering. Kuchanish bo'ladi-yu. Pastga muskullaringiz itarasi, xuddi hojatga chiqqanda kuchangandek. Endi sekin qo'yib yuborasiz. Yana chuqur nafas olasiz. Ushlab turasiz, sekin qo'yib yuborasiz. Bunda nafas ritmi to'g'rilanib, biz ichimizda karbonat angidrid gazi ko'payib ketganini va kislorod bilan karbonat angidridni miqdori mutanosibligi o'zgarganligi bois organizm o'zining funksiyalarini tiklashga harakat qiladi va sizda panik ataka yo'qoladi. Yana bitta yo'li bor, panik atakani xususan bosh aylanishni yo'qotish o'sha joyda to'xtash kerak. Qo'rqmas kerak, to'xtab o'sha joyda baqirib, devorga ushab, mashina bo'lsa mashinadan eshigini ushlab olib, yoki oldidagi odam mahkam qo'ldan qisib olib, mana shunaqa ishlar qilishadi. Aslida siz bilingki, bu bosh aylanishi o'tib ketuvchi bosh aylanish hisoblanadi. Qachonki siz o'sha bosh aylanishdan qo'rqmasangiz, birinchi qadam inson o'zini o'zi boshqarishi va bosh aylanishdan qo'rqmaslikni biz o'rgatamiz. Bosh aylanishdan qo'rqmaslik birinchi qadam, ikkinchi qadam nafas mashqlarini paydo qilish va uchinchi qadam bu hodisaga tayyor bo'lish. Ya'ni shunaqa hodisa kelganda, yana o'zingni tiklab olib, o'tkazib yuborish mumkin degan xulosaga kelish. O'sha xulosaga kelganingizdan keyin keyingi etapda shuni kemaslik darajasiga olib borish. Tuzalishning 3ta etapi bor. Birinchi panik atakalardan qo'rqmaslik, ikkinchi panik atakalarni boshqarish, xususan bosh aylanishini ham va 3-chi etapdagini uni butunlay kemasligiga erishish qadamlari bilan nevroz xususan bosh aylanishi davolanadi. Qon bosimi ko'tarilish haqida aytib o'tdingiz. Ba'zi shikoyatlar shunaqa kuzatiladi. Asabiylashmagan holatimda ham qon bosimim o'zidan o'zi ko'tarilib ketadi. Bu qanaqa holat? Aytaylik, shu bitta xonada juda ham ko'p is gazi yig'ilib qoldi. Yoki o'sha gaz yig'ilib qoldi. Qayerdandir gaz ochiq qoldi, nima bo'ladi? Portlab ketadi. Xuddi shunaqa sekin-sekin yig'ilgan ana shu qo'rquv gormonlari birdaniga qaysidir bir konditsiyaga kelganida u go'yoki portlash dek o'zini ko'rsatib beradi. Bu davleniya ko'rinishida, panik atakalar ko'rinishida, hushini yo'qotish ko'rinishida, hushini yo'qotgan to'liq yo'qotmaydi-yu, bir tashlab oladi o'zini. O'sha vaga insulinarni krizada shunaqa bo'ladi. Ya'ni kun davomida yoki oylar davomida negativ fikrlardan o'lib qolsamchi, menda biron bir kasal bo'lsachi, men spit yuqtirib olgan bo'lsamchi, unda qanaqa bo'lar edi, ana o'lik yuganimda uni rangi qanaqa edi, ko'zimni oldan ketmayotgandi. Mana ko'zini oldan ketmayotgan videolarni kun davomida ko'rib bordi. Ya'ni niyasi ko'rurdi o'shani. Esurdi demoqchiman. Qo'rqituvchi fikrlarini qayta-qayta chaynavurdi. Undan zaharlanavurdi va uni oqibatida arterialniy qon bosimi ko'tarilib ketadi. Ya'ni arterial qon bosimining ko'tarilishiga sabab bizni stress mexanizmlarimizdir. Stress mexanizmlarining ichida adrenalin, noradrenalin, katexolaminlar
яғни симпатик нерв системаны актив болышы, парасимпатик нерв системаны нофаал болышыға бағылықтыр. Бұл сізге бағылық емес, бұл өз-өзден көтеріліп кетеді, ама біз ішіле бергенімізден кейін, біз ішімізге жауап береміз ортаға. Агер бұл вахиманы қон басым көтерілші болса, сізді кетеді. Агер вахима ұчағы ек қатылса, вахима ұчағы, оша стресс бұген вазият, триггер ек қатылса, яғни қанақыдыр жарақат болды, авария болды, алдызда кімдір өліп қалды, яңғын көрдіз, суға чөктіз, мелсеге чүп қалды, қамала деген болып қалды, боласында яман қавар келді, айал өліп қалады деп етшіді. Манашаға қалатлар болгенде, оша нәрсе өчірілгенде, меді, оша біз айтамыз ке, ядда өліп қалынген бақсызлік синдромы дейміз. Анашу ядда өліп қалынген бақсызлік жарақаты өчілсе, давлені паске түшеді. О, біздің тәзірибемізде қар күні болы деген қалат, қар күні өшінің давлені түшіме апты дегенле келеді. Агер бұ үрек қон тамыр системасыны қон басым көтарылышы болмасы, бұ бүйрекке бағылық болмасы, бұ жігерге бағылық болмасы, фақат вахимеге бағылық, стреске бағылық болса, о, сізден кетеді. Қачан ки, қачан сіз вахима ұчағыны жарақатленген Ұқтомский доминантасы дейміз, Ұқтомский доминантасы, яғни миеңіздегі кетмей өткен жарақатыны жоқтықанда қон басым қан паске түседі. Яна бір кең тарқалған шикаятлардан бірі, құлағымда мәлім бір шауқын бар. Кімнідір ауаз емес, мәлім бір шауқын. Лар шифокорға барып көрінгенімде құлағым таза дейді, лекен шауқын фақат құлағымда тұрады. Бұны психологик халатқа алақасы бар ма яки жоқ? Құлақтайке шауқынлар тиннитус деп аталады. Тиннитус дейлады, ва құлақтайке шауқынлардың түрлері бар. Бұ маркәзі құлақтайке шауқын, яғни бізнің регуляцияге келтіруші органларымыз, құлақтың ішідегі системалардағы өзгеріш, яғни миедегі өзгеріш, қамда құлақтайке мұғазанатке келтіруші системалардағы өзгеріш қам құлаққа шауқын береді. Амма қон басың бірдәнеге көтарылып кеткенде, өліп қаламан деген халат, криз пайда бөгенде, пайда бөген шоқырлар, бұ вахиманы шоқырлары қысапланады. Хамда қон басың көтарылып кеткенде, пайда бөлген, ва үнен кен кетмеген, чилі өчі, хамда өші инсуанны рухи халатыны, рухи халатыны, бұзуучі құлақ шоқыны, Ұшы жарақат, психологик жарақат, посттравматический стрессі расстройства дейміз. Посттравматический стрессі расстройства, яғни, қайыттағы оғыр вақияны асарат сұфатты пайда бүген құлақ шоқыны кетәді. Біз өзіміз қайран боламыз. Яғни, ішілі бүгенімізден кейін құлақ іздегі шоқын бар ма, десім да қарышады, йоқалып қалды, дейшеді. Құрқу вақима қолатыдан кейін қолыны терлашы. Бұл қанақы қолат? Бұны қанақы дауылаш мүмкін? Үмумен өлгенде, пұт әділейінет бәтеміз, терләш жарайоны, бұл вегетатив системаны функциясы қысапланады. Ол қачан фаулләшәді? Біздің организміздегі муазанатыны сақлаш үшін қызыш, терләш, Соуыш процесслары амалге ашырылады. Бұ организм гомеостазын сақылаш үші амалге ашырылады. Енді организмді жүдем көтті стресс бұген пәтті, қон басымы көтарылып кете апты, организм қон басымын жауыге тұғырлау алыш кері. Оша пәтті кортизол ішке түшіп кетеді. Кортизол, яғни вахима гормоны. Бұ давленияны көтарады, кортизол ақыбаты да, кортизолды тәсірі ақыбаты да, мускулын ішідегі қамма шәкер моддалары қонге келеді, қонда шәкер, адреналин көпейіп кетеді. Ва ұша су регуляциясыға тәсір қыген қолетті, бізіні
o'sha hayajonlanganda ham ko'rasizlar, stress holatlarida o'qishga kirayotganlarda ko'rasizlar, birdaniga ter quyilib ketayotganligini ko'rishlaringiz mumkin. Bu stressni ko'rsatkichi hisoblanadi. Shuning uchun men har doim terlab yuraman degan odamlar yoki men har doim nima qo'lim muzlab yuradi degan odamlar, nimagadir meni ichimda ichki qaltiroq keladi degan odamlar, qo'lim qaltirab qo'yadi, qarang menda shunaqa titrash bor, oyog'imda jimirlash bor yoki o'sha oyog'imda qayerlardadir ko'chuvchi og'riqlar bor, bir narsa yurib ketayotgandek bo'ladi, o'sha ichida ilon turgandek qimlab turgandek bo'ladi. Buni hammasi muskul spazmlari hamda bizning organizmimizdagi suv almashinishini oqibatda bo'layotgan holatlardir. Bundan qo'rqish kerak emas. Biz hatto ko'rganmiz, mana noyabr oyi edi, bir 70ga kirgan bir opaxonni olib kelishdi. O'sha terlashini aytib berayotganda orqamda bir sochiq bor, o'sha sochiqni olib tashlab o'rniga boshqa sochiq qo'yamiz desam hayron bo'lganman. Ya'ni qanaqasiga sochiq qo'yib qo'yadi desam, o'sha sochiqni bundoq qissang suv chiqadigan darajada terlash deganda, men o'shanda birinchi marta ko'rganmanki, qanchalik terlashni og'ir oqibatlari bo'lishi mumkin, faqat qo'rqmaslik kerak. Bu agar stress buzilishi, reaksiya na ostri ili xroniski stress bo'ladigan bo'lsa, bundan qo'rqmaslik kerak, shuni so'rab qolaman va mutaxassisga murojaat qilish kerak. Mutaxassis miyangizdagi jarohat terlashga olib kelayotgan, jarohatni yo'qotgandagina bu ketadi. Mana ko'rib turibsizlar, o'sha davleniyani o'zgarishi, yurakdagi og'riqlar, bosh aylanishi, holsizlik, ko'p terlash, bular bo'lmas narsaga tashvishlanaverish, diareya yoki ich qotishi hamda oshqozondagi og'riq, ba'zan erkaklik ayollik a'zolaridagi og'riqlar. Bularning hammasi 40 dan oshiq simptom. Vegeta tomir distoniya deb tashxis qo'yishadi. Aslida somatoforni buzilishlar deb ataladi. Tomoq sohasiga nimadir tiqiladi, lekin shifokorga borib ko'rinishganda tomoq sohasida hech qanaqa muammo yo'q. Bu ham hozirgi atamani bir ko'rinishimi? Men mana shu tomoqdagi tiqilish haqida juda ko'p videolar olganman va bu videolarning aktualligidan, ya'ni boshqa videolardan ko'ra tomoqqa tiqilish videosi aktualligidan shuni tushundimki, ko'p insonlar tomoqqa tiqilishdan aziyat chekishar ekan. Tomoqqa tiqilish globus hystericus degan atama. Globus hystericus nima degani? Hysteris degani bu bachadon degani. Globus yumaloq, hystericus degani isterika degani. Isterika degani ham, ya'ni o'sha lotincha yoki grekcha bachadon so'zidan olingan. Ya'ni ayollarcha degani, ayollarcha degani isterikali degani, ya'ni hayajonli degani, ya'ni haqiqat emas, u joyda yolg'on bor, ya'ni u haqiqatdan qilmayapti, yolg'onchi degan ma'noda globus hystericus deyiladi. Globus hystericus yolg'onchi emas. Kim yolg'onchi emas? U rosa ham qiynaydi odamlarni. Bilasizmi, ertadan kechgacha tomog'imda narsa tiqilib turibdi. Devoradi. Ovqat yo'lmaydi. Tomog'imdan o'tadi. Kechasi ham, tursa ham, o'tirsa ham, bu obsessiv kompulsiv rastroystvoga olib keladi. Ya'ni tomog'imda tiqilib qolibdi, fikridan qutula olmaydi. Obsessiv kompulsiv rastroystvani kompulsiyalarga olib keladi. Suv ichib yuradi, deb yo'talib qo'yadi, ovqat yeyishda yumshoq ovqatlarga o'tib yuboradi. Buni Vilgelim Rayx degan bir olimimiz o'sha mushakda tosh qotishi haqida bilimlarni o'rganar ekan, mana o'sha bilimlar, mana Vahima qo'rquv xavotir kitobimda yozilgan, mana shu joyda, mana qarang, mushakning tosh qotishi, mana qayerdadir mushaklar toshdek bo'lib qoladi deyapti. Endi qarang,
siz bir ko'lak kiydingizda, ko'lagingizni bir belbog'i to'r marta tugilgan belingizda turibdi, yotibsiz. Nima bo'ladi? Yotaverasiz, anu botaveradi, yotaverasiz, botaveradi. Endi shu muskulda bo'lsa-chi, ya'ni muskulda mana shuncha joyi paralich bo'lib olgan bo'lsa-chi, mana spazm bo'lib qo'yib yormay turavergan bo'lsa-chi, u yumaloq bo'lib qolgan haqiqatdan bor. Keyin ana ilgirlar, keyin ana qo'ldog'izga soladiganlar nima qiladi? Ana shu joydagi vagus nervini bitta bosganda qo'yib yuboradi. U yana paydo bo'lib qoladi. Qachon paydo bo'lib qoladi? Jarohatni asosi ketmaganida. Ya'ni o'sha globus hystericus aslida muskulni o'sha joydagi tosh qotishi qo'ldog'izga solib bitta bosganda ketadi. Siz qilsangiz ketmasligi mumkin, ammo ishontirib shu narsa vagus nervini bitta o'sha joyga impuls berishimizda qo'yib yuborishini meditsina nuqtai nazaridan ishontirsa u ketadi. Ba'zan bu ishni o'sha jodungni olaman, ilgirman deganlar ham qiladi. Unga ishonish kerak emas. Va u ketmaydi, qachon ketmaydi? Asosi globus hystericusga olib kelgan asos ketmaganida. Ya'ni psixologik jarohat, qo'rquv, o'sha stressli vaziyat ketmaganida. Men qaynotamdan qo'rqaman. Hozir uyga kelib qoladi deb o'ylayman. Telefon jiringlasa ham qo'rqaman. Men qaynonamdan qo'rqaman. Men erimdan qo'rqaman. Hozir kelib qoladi deb o'ylayman. Men aytaylik, institutdan qo'rqaman. Hozir qayda borsa deb qo'rqaman. Mana qo'rquvlar. Men ko'chada yurishda qo'rqaman, chunki mashina yonib ketsa deb qo'rqaman. Nimaga yonib ketsa deb qo'rqasan? Chunki yonib ketganida. Mana shu narsalar ketmasa ekan globus hystericus ketmaydi. Meni taklifim o'sha globus hystericusga sabab bo'luvchi asosiy omil bilan ishlash va undan keyingina simpatik nerv sistemasi qo'yib yorganda parasimpatik nerv sistemasi bilan ikkalasi ikkita tizimamda bir-biri bilan tortishib ishlaydida. Ana shu sistemalar bir-biriga huquq berganida bir-birini o'rnini bosishga, ya'ni simpatik nerv sistema mahkam g'ijimlaydi, tonus beradi, parasimpatik nerv sistema qo'yib yuboradi, tinchlik beradi, huzur beradi, uyqu beradi. Shuning uchun simpatik nerv sistemaga o'tib olgan inson uyqusiz bo'lib qoladi, chunki stress ichida yuribdi, simpatik nerv sistemasi bilan umrguzaronlik qilyapti. Parasimpatik nerv sistemasiga o'ta olmayapti. Uyqu ham paydo bo'ladi. Tomoqdagi tiqilish ham ketadi. Tomoqdagi tosh qotish ham ketadi. Rahmat bizni bizga shu narsalarni o'rgatib bergan. Mana shu kitobda mana to'liq yozib tushuntirib berganman. Shu olimimizga juda ham katta rahmat. Vilgelm Rax. Mana Vilgelm Rax. Vilgelm Rax mushakning tosh qotishi faqat bu yerda emas. Mana 7 ta sohasini aniqlab bergan. Ya'ni mana ko'ryapsizlar, bosh, ko'z, bo'yin, ko'krak, bel, undan keyin bel pasti va tos sohalarida. Mana 7 ta sohadagi mushak tosh qotishlari 7 xil simptomatika beradi. Ko'zda bo'lsa, ko'z xiralashadi, chunki ko'zdagi muskullar ko'zni eqa-beqa qiladigan muskullar mutanosib ishlamaydi. Ya'ni bizning kasallarimizda ko'zim xira, dunyoni yaxshi ko'ra olmayman degan simptom ham bor. Undan keyin tomoq tiqilishi, undan keyin nafas ololmaslik, undan keyin oshqozondagi o'zgarishlar, undan keyin sidik o'zgarishlari va jinsiy organlardagi o'zgarishlar ham bo'ladi. Buni hammasi mishichni blok yoki mushak tosh qotishi deb ataladi. Albatta, bu simptomdan qutuling. Og'ir simptom, yutishga qiynaladi, turadi, nervini chaqlaydi, og'ir simptom, tomoqda bir narsa tiqilib turibdi simptom, og'ir simptom. O'ylaymanki, siz bu tomoqqa tiqilib turibdi simptomini nimaligini tushundingiz va bizga murojaat qilasiz. So'nggi savolimizdan biri, eng aktual savol. Yuqorida aytib o'tilgan simptomlar bilan ishlash jarayonida necha martagacha konsultatsiya olsam butunlay yaxshi bo'lib ketishi mumkin? Juda ham qiziq savol. Endi dunyo standartlari bizga shunaqa standartlar beradiki, biz bu standartlarni xalqimizga aytsak qo'rqib ketishi. O'sha nevrozni og'ir ko'rinishlarida, psixopatologiyalarda
15-20 gecha konsultatsiya taklif qiladi chet el psixoterapevtlar. Biz aytamizki, men endi yemdir terapevt bo'lganim ilgim uchun har bitta metodni o'zini ko'rsatkichi bor. Kognitiv behavioral terapiyada haftasiga 2 marta ko'rish, 2-3 oy davomida. Yemdir terapiyada esa kratkosrочный terapiyaga, qisqa muddatli terapiyaga kirganligi uchun yengil holatlarda 2-3 marta, o'rta og'ir holatlarda 5-7 marta, nevrozning og'ir turlarida esa 10 va undan ortiq marta konsultatsiya qilish talab etiladi. Nevrozning og'ir turlari qaysilar hisoblanadi va ular bizga murojaat qilmasdan ham ko'proq konsultatsiyaga tayyor bo'lishlari kerak. Kimlar? 10 yillar davomida dori ichgan va dori depressiyasiga kirgan insonlar. Obsessiv kompulsiv расстройстволар, ya'ni qo'lini yuvuradi, hojatxonadan chiqmaydi, ko'ylagiga narsa yopishdi deb o'ylaydi, agorafobiyalar. Ya'ni uydan 6 yildan beri, 7 yildan beri chiqmadim deganlar. Mana shu nevrozni og'ir ko'rinishlarda 6-7 marta konsultatsiyalar talab qilinadi. Yengil turlari qaysi? Operatsiya bo'ldim, operatsiyadan uyg'onganimda hushim yo'qotadimi degan fikr keldi. Endi yig'layapman, yana hushim yo'qoladim deb o'ylayman. Bu yengilroq turlari. Ularda bitta EMDR terapiya bilan vaziyatdan chiqib ketsa bo'ladi. Va yana bitta og'ir holat depersonalizatsiya va derealizatsiya. Ya'ni men o'zimni his qilmayapman, men dunyoni his qilmayapman. Shikoyati 5-6 ta emas, 10-15 ta ham konsultatsiyani talab qiladi degan fikrga egaman. Sababi yillar davomida ishlaganimizni xulosasi o'laroq biz mana shu xulosaga keldikki, depersonalizatsiya, derealizatsiya, depressiyalar ko'proq konsultatsiya, obsessiv kompulsiv расстройстволар ko'proq konsultatsiya talab qiladi. Hatto kratka qisqa muddatli EMDR terapiya kabi metodlar bilan ishlagan taqdirda ham hamda narkotiklar bilan ishlash, gambling, ya'ni internet o'yinlari bilan ishlash ham uzoqroq konsultatsiyalar talab qiladi. Bugungi yig'ilib qolgan savollarga javob berar ekanman. Siz azizlarimga sog'lik salomatlik tilab bizning Psixomet 24 klinikamizning xizmatlaridan foydalanishni taklif qilaman. Biz sizning ruhiy salomatligingizga barakalli hissa qo'shadigan ilm dargohimiz. Shifo yaratganda. Xizmat, mehnat sizni sog'lig'ingiz uchun harakat sizdan va bizdan. 95lik 166 26 62 raqamiga hamda drzebinso.uz saytiga, psixiatr.uz sahifasiga, Instagramda, Telegramda hamda YouTube kanalida Zebinso Ahmedova akkauntlari orqali mana shu ma'lumotlarni ko'rishingiz, o'qishingiz bizga murojaat qilishingiz mumkin. Yaqin kunlarda sizlar bilan yana bog'lanamiz. Bizning psixiatrlar hamda psixoterapevt, psixologlar uchun klinik psixologiyadan metod va darslarimizni taqdim qilish loyihasiga qo'l urdik.